Ha, go'zal qiz jipirlab kirib ofisga ichkariga, man sovuqda kutib o'tiribman jinniga o'xshab. Voy, shu sovuqda ham to'y qilasizmi, Chinivoy? Ha, o'zingiz shoshtirdingiz-ku. So'ragangacha kerak payt vizorda qilib, ana bizdan pomadajan berib turing. Hozir getirib beraman. Xo'p, bo'pti, beraman hozir. Muhabbat. Men seni 32 yil kutgandim. Uzr, kerakli paytda bezovta qildimda, ulim. Yo'q, keraksiz payt bezovta qildingiz, ayajon. Undaqa kerakli emas edi-ja. Kelin, yuzni увлажняющий qiladigan kremingiz bordi sepingizda, ana shundan bering. Kelib turinglar. Rahmat, lekin eshik yopaymi? Bor, eshikni ichidan qulfla. Nima bo'lyapti? Qanday bo'lyapti endi? Shu atiringdan bitta sepay, aka, sasidim lekin. Uzr endi, kerakli paytda bezovta qildim sizlarni. Aka, bos, omad.